Selamun aleyküm azizler. Şunu peçkamızda gazlı peçka kuruluyor. 330 gibi bir şunlu konamız. Aba bilad. Yan boşlarına bana. Hem de kurun işte. Fasat işletiler ya. Abi soğuşunu işte ödeyemiz. Rast doğrumuz tayyor bana. Ve imkon darajasi juda qilishga harakat qilamiz. Mana bu yer oxiri mana. Shu yerdan G ko'rinishida mana shu yerda tugaydi. Batafsil video davomida ko'ring, fikringizni kommentariyada kutamiz. Qancha ish ketdi, summalar barchasini aytib o'tamiz. 45 50 dona g'ishimiz ketadi mana shu yerga. Ko'rasizlar sizlar. Azizlar, mana ish jarayonimizdan tugadi. Video olish imkoni bo'lmadi, baribir terilgan. Jarayonlarni mana ko'rishga harakat qilamiz. Teri bo'lindi mana g'ishimiz 45-50 dona g'ish ketgan. Va ish jarayonida imkon bo'lmadi video olishga mana tayyorni ko'rishga harakat qilamiz. Yana mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang va like qilmasangiz bo'lsa, fikringizni kutamiz. Boshqalar kasb bilan bo'yicha barcha ustachilik ishlari qilamiz, ustalik beramiz va Telegramda kasb ustalari guruhini taklif qilamiz. Hammaga omad, ofitsialni telefon raqamini biladi. Jitga boy, aboy, polpatilar, travetin barcha ishlar qilamiz va ustatib beramiz. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik.